Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammadin va alihi vassabi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarlar qissasini o'rganishda davom etar ekanmiz. Bugun inshaalloh Odam alayhissalomni yerga tushgandan keyingi bo'lgan hayotlari haqida gaplashamiz. Bugungi suhbatimiz inshaalloh vaqtimiz yetsa, Odam alayhissalomning hayoti, vafoti, Qobil Hobil qissasi, Shis va Idris alayhissalomlarning qissasini gaplashamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Alloh azza va jalla ma mana'aka an tasjuda id amartuk. Alloh subhanahu va taolo iblisga: "Ey iblis, senga buyurgan paytimda odamga sajda qilishlikdan nima to'sdi?" deb so'radi. Iblis: "Men undan yaxshiman. Ana khayrun min xalaqtani min narin va xalaqtahu min tin. Meni o'tdan yaratding, odamni turpoqdan yaratding." Alloh taologa qilingan birinchi osiylik mana shu kibr bo'ldi. Shuning uchun ulamolar aytadi, mana Odam alayhissalom ham gunoh qildi, ana shu man qilingan mevani yeb qo'yib. Iblis ham gunoh qildi. Ikkalasi gunoh qildi, ikkalasi osiy bo'ldi Allohga. Lekin odam bilan iblisning farqi shunda bo'ldiki, iblis o'jarlik qildi, tavba qilmadi, Odam alayhissalom tavba qildi. Shuning uchun ulamolar aytadi, la sag'irata ma'a isror va la kabirata ma'a istig'for. Ya'ni inson o'jarlik qiladigan bo'lsa gunoh qilib turib tavba qilmaslikdan. Tavba qilmasdan o'jarlik qilar ekan, uni gunoh har qancha kichkina bo'lsin, o'jarlik qilganligi uchun bu gunoh kichkinaligicha qolmaydi, bu katta yo'radi bu gunoh. Va la kabirata ma'a istig'for, va har qancha gunoh katta bo'lmasin, Parvardigorga inson tavba keltirib istig'for etar ekan, har qancha gunoh katta bo'lmasin, Alloh azza va jalla kechiradi. O'tgan suhbatlarimizda aytdik, Robi ibn Haytham o'zini ashablariga aytadiki, kasal nima bilasizlarmi deydi. Dori nima bilasizlarmi? Shifo nima bilasizlarmi deydi. Appendisit kasal, skalpel uni dorisi, qaytib appendisit bo'lmasligi shifo topganingiz. Gunoh bu kasal deydi. Istig'for tavba bu dori deydi. Qaytib gunohga qaytmasligingiz shifo topganingiz deyiladi. Demak, insonning gunohi har qancha katta bo'lmasin, istig'for etar ekan, Alloh taolo G'ofurur Rohim ekanligini ko'radi. Parvardigor shunday bir zot ekanligini topadi va Alloh gunohlarni kechiradi. Odam alayhissalom mana rivoyatlarda 1000 yil umr ko'rdi deb aytiladi. Mana Isroiliyotdan olingan ma'lumotlarga qaraganda Odam alayhissalom o'zini farzandlarining soni 400 mingtaga yetganligini ko'rdi degan rivoyatlar bor. Bu Isroiliyotdan. Astag'firu billah va batha minhuma rijalan va kathira. Va batha minhuma rijalan kathiran va nisa. Ana shu Odam va Havvodan Alloh taolo ko'p erkak va ayollarni yaratdi. Odam alayhissalomning mana aytdik, birinchi farzandi Qobil edi. Va Qobil va Hobil qissasi Qur'onda mana Alloh taolo Moida surasida zikr qiladi. Astag'firu billah vatlu alayhim naba abnay adama bil haqq id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima va lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allohu minal muttaqin. Qobil dehqon edi. Qobil cho'pon edi. Qobilning tabiati dag'al, qattiqqo'l, berahm kishi edi. Qobil uni aksi, yumshoq tabiat, rahmdil, ko'ngilchak kishi edi. Ya'ni cho'ponlikning xususiyatlaridan bittasi, agar cho'ponning qalbida bir rahm shafqat, hayvonga bo'lgan bir mehr bo'lmaydigan bo'lsa, hech qachon cho'ponlik qila olmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keltirilgan, har bitta payg'ambar qo'y boqqan deydi. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu payg'ambarlik yoshi yetguncha, ana shu 25 ga kirib tijorat bilan shug'ullangunga qadar cho'pon bo'lib qo'y boqqanligini, Makka ahli uchun ma'lum bir haq evaziga qo'ylarni boqqanligini o'zi haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday deb aytgan. Ya'ni hayvon boqishlik hikmati insonning tabiatida halimlik, yumshoqlik, rahm shafqat degan sifatlarni tarbiyalaydi. Chunki hech qachon mo'min odam tabiat agar yumshoqlik, rahm shafqat bo'lmasa, hayvon boqa olmaydi. Och qolganini ko'rib o'tib ketavermaydi. Chanqaganini ko'rib tashab qo'ymaydi. Demak, hayvon boqish dedi birodarlar, insonni qalbida mana shu tabiatni tarbiyalashlikka bir vositalar bor hisoblanadi. Odam alayhissalomning shariatida Qobil o'zi bilan tug'ilgan qizdan boshqa har qanday qizga uylanishi mumkin edi, faqat o'zi bilan birga tug'ilgan singlisiga uylanishi mumkin emas edi. Boshqa Odam alayhissalomni aytib o'tgan darsimizda har safar Havvoni tuqqanda bir o'g'il, bir qiz tuqqan. O'zini singlisidan, birga tug'ishgan singlisidan boshqa har qaysi qizga uylanishi mumkin edi. Bu ularda shariati edi. Chunki o'sha zamon shunday shariatni talab qilar edi. Qobilning singlisi go'zal edi. Qobilning singlisi esa ko'p ham chiroyli emas edi. Odam alayhissalom Qobilga Qobilning singlisiga uylanish kerakligini aytdi. Qobilga bu narsa yoqmadi. Odam alayhissalomning bu buyrug'idan g'azablandi, itoat qilishidan bosh tortdi. Shu kunlarda o'zida Alloh taolo mana qurbonlik qilishga buyurdi. Odam alayhissalom farzandlariga buyurdi. Allohning yo'lida qurbonlik qilinglar. Hammamiz bilgan mashhur qissa. Qobil dehqonchiligini eng sassiq, bemaza bo'lgan xunuk dehqonchilik mevalaridan olib kelib qo'ydi. Qobil esa aksincha o'zini ana shu voqea keyin qo'ylar ichidagi eng semizi, eng chiroyligini, eng sifatligini olib kelib qo'ydi. Qurbonlikda qabul bo'lganligini belgisi bir tutunsiz o'tkalardida kuydirib ketar edi. Qurbonlikni qo'yishdi, ertalab borib qarashganda Qobilning qurbonligiga o't tegmagan, aksincha Qobilning qurbonligi kuyib yo'q bo'lganligini ko'rishdi. Va shunda Qobilni ukasiga nisbatan hasad qo'zg'adi. Va shayton vasvasa qildi. Hali bu paytga kelib qotillik bo'lmagan. Ha, birorta odam o'lmagan edi ham, birorta odam birorta odamni o'ldirmagan edi ham. Shunda Qobil ukasiga aytdi: "Qola la aqtulannak, men seni o'ldiraman" dedi. Ukasi aytdi: "Qola innama yataqabbalullohu minal muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi liaqtulak, inni axafulloha robbal alamin." Men seni o'ldiraman deganda ukasi aytdi: "Agar sen meni o'ldirgani qo'lingni uzatsang, men senga qo'limni ko'tarmayman. Men Robbil alamindan qo'rqaman. Albatta sen meni o'ldirishing bilan meni gunohlarimni ko'tarib o'zingning gunohlaringga qo'shib ketasan va jahannam egalaridan bo'lasan va bu zolimlarning mukofotida bo'ladi." Ukasi shunday so'zni aytdi. Lekin shayton vasvasa qilishda davom etdi. Ukasi uxlayotgan tunlarda birida Qobil keldi, katta xarsan toshni oldi, ukasini uxlayotgan joyida boshiga urib ukasini o'ldirdi. Ukasini o'ldirdi, malomat chekdi. Nima qilib qo'yganligini o'ylab qattiq bir afsus chekdi, lekin tavba qilmadi. Shu paytgacha hali odam o'lmagan edi. Birorta inson o'lmagan edi, o'likni nima qilish kerakligini bilishmas edi. Alloh azza va jalla ana shu Qobilning oldiga ikkita qarg'ani yuboradi. Toki Alloh taolo o'rgatyapti nima qilish kerakligini. Astagfirullah, faba'athallohu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Alloh taolo ikkita qarg'ani yubordi, bir-biri bilan urushdi, biri ikkinchisini o'ldirdi. O'ldirgan qarg'a o'lgan qarg'ani oldi va oyog'i bilan yerni tutib, chuqur kavlab tashlab ustiga turpoqni tortdi. Alloh azza va jalla o'zi o'rgatdi. Qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadal ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Menga voy bo'lsin, mana shu qarg'achalik bo'lmadimmi? Ukamni jussasini ko'mishga yaramadimmi? Va ziyon ko'rgan, nadomatlar ko'rganlardan bo'lib qoldi. Qobil ukasini ko'mdi, nadomat chekdi, lekin istig'for aytmadi. Bir gunohni qilib qo'yib turib, shu gunohdan Alloh taolo siz bilan bizni gunohni kechirishini xohlaydigan bo'lsak, u nadomat chekishlikni o'zi kifoya qilmas ekan. Inson istig'for aytishlik kerak. Ulamolar aytadi, mana tavbani qabul bo'lishining 3 ta sharti bor deyshadi. Birinchisi, ana shu qilayotgan gunohingiz bo'lsa, to'xtaysiz. Ikkinchi sharti, ana shu gunohni qilganligingizga qattiq pushaymon yeysiz, istig'for aytasiz va qaytib qilmaslikka Allohga ahd berasiz, inshaalloh Alloh kechiradi deyiladi. Bu afsus chekdi, nadomat chekdi, lekin istig'for aytib otasini oldiga bormadi, balki o'zini singlisi, uylanishi harom bo'lgan singlisini olib sohilga qarab qochib ketdi. Odam alayhissalom tog' yonbag'rida yashar edi. Qobil o'zini singlisini oldida dengizni bo'yiga sohilga qarab qochib ketdi. Mana shu kundan boshlab insoniyat ikkiga bo'lindi. Yomonlar Qobil bilan, yaxshilar Odam alayhissalom bilan qoldi. Ular ming yillab umr ko'rardi. Qobil zurriyoti ko'paydi. Fisq, fujur, ma'siyat, bir-birini o'ldirishlik, har qanday gunoh bor edi, lekin tavhidda edi ular. Shirk yo'q edi ularda. Mana shu o'rinda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda bir qancha hadislarga e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'ladi, fitna xususida. Ya'ni namoz o'qimasa u musulmon emas, ro'za tutmasa u kofir, zakot bermayotgan bo'lsa bu dindan chiqqan bo'ladi. Shunga o'xshagan gaplarni juda osonlik bilan tilidan chiqib ketayotganlarni eshitib qolamiz. Birodalar, bir musulmon ikkinchi musulmonni ey kofir desa, hech qachon shu kofir degan so'z havoda qolmaydi. Albatta ikkisidan bittasiga yopishishligi kerak. Agar shu kofir degan so'z, shu sifat ro'parada aytilayotgan odamda bo'lsa, shu sifat borib yopishadi. Agar u odamda bu sifat bo'lmasa, aytgan odamga qaytib keladi. Sen kofirsan deb bo'lmaydi. Ana shu ulamolar kofir bo'lishligining shartlarini aytgan. Qur'onda sarih oyatlarni birortasini inkor qilsa, dinda zarur deb aytilgan ishlar birortasini inkor qilsa, Allohga, farishtaga ishonmasa bo'laveradi desa, namoz o'qimasa bo'laveradi desa, Qur'onni masxara qilsa, yirtib aql hushi joyida bo'lgan holda yirtsa, bir behurmatlik ko'rsatsa, mashqqa kirib bavul qilsa yoki tili bilan men kofirman deb aytmasa, boshqa o'rinda birovni kofir deyishga haqqimiz yo'q. Lekin mana shu aytilgan 5 ta shartli inson aql hushi joyida ixtiyori bilan majbur qilinmagan holda qilayotgan bo'lsa, uni kofir demay boshqa ilojimiz yo'q. Undan tashqaridagi odamga biz kofirsan deyishlikka juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Imom Ahmad, Termiziy, Abu Dovud Musnadida keltirilgan Usmon ibn Affon shahid qilinganda, mana bilamiz, ana shu Qur'on o'qib turgan joyida 80 dan o'tgan payg'ambarimiz ulug' bir sahobasini, Zinnurayn bo'lgan payg'ambarimizdan jannatda xushabarni olishi sharafiga ega bo'lgan Usmon ibn Affonni o'tirgan joyida o'ldirishadi. Fitna bo'ladi. Rasul aytgan, mendan keyin fitna bo'ladi degan. Shu fitna bo'lganda ko'chada yurgan odamdan ko'ra uyda o'tirgan afzal deydi. Usmon ibn Affonni o'ldirgani kelishganda aytadiki, meni o'ldirmanglar. Rasululloh menga mana bunday va'dalarni bergan deydi. O'ldirganda tek turadi, o'ldirish chiqib ketadi. Shu islom tarixidagi bir shunday bir hollar bo'lgan. Sa'd ibn Abi Waqqas payg'ambar alayhissalomning ulug' sahobalaridan, Asharai mubasharani bittasi. Juda ko'p futuhotlarda qatnashgan, juda ko'p joylarni fath qilgan ulug' sahobaga kelishadida, "Ey Sa'd" deyshadi. Siz juda ko'p jihodlarda qatnashgansiz. Juda ko'p g'azotlarda bo'lgansiz. Urushni nimaligini bilasiz. Fitna bo'lyapti ko'chada. Usmon roziyallohu anhu o'ldirishdi. Musulmon ikkiga bir urushyapti. Chiqib shu muammoni hal qilishga siz haqlisiz-u. Chiqib hal qilib qo'ymaysizmi deganda Sa'd ibn Abi Waqqas aytadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shunday hadisni eshitgandim deydi. Tez kunlarda o'rtangizda fitna bo'ladi. Shunda ko'chada shu fitna bo'layotganda ko'chada kezib yurguchidan ko'ra uyda o'tiruvchi afzal dedi. Sa'd ibn Abi Waqqas shu hadisni aytayapti. Shunda bir kishi so'radi Rasulullohdan, "Ya Rasululloh, agar men uyimga kirib o'tirsam, fitnaga aralashmasam, meni ustimga kirib aytsa, agar shu fitnaga chiqib biz bilan qatnashmasang, seni o'ldiramiz desa, nima qilishim kerak?" deganda, odamning maqtul bandasidaqa bo'l, qotil bandasi bo'lma dedi. Qobildaqa bo'lgan, men seni o'ldiraman deganda ukasi aytdi, men senga qo'limni cho'zmayman dedi. Guvohlik beraman dedi Sa'd ibn Abi Waqqas. Usmon Rasulullohning shu hadisga amal qildi dedi. Uyiga o'ldirgani kirib, qilichini ko'targanda ham qilichini ko'targani yo'q, musulmonga chopmadi. Musulmonga qilichini ko'tarmadi. Izaltaqal muslimayni bisayfayhima falqotil wal maqtul fin nar dedi Rasululloh. Ikkita musulmon qilichini ko'tarib bir-biriga o'qtalib kelsa, bittasi ikkinchisini o'ldirsa, o'ldirgani ham, o'lgani ham do'zaxda dedi. Ikkita musulmon bir-biriga qilichini o'qtalib kelib, bittasi ikkinchisini o'ldirsa, ikkalasi ham do'zaxda. Ya Rasululloh, ha bunisi-yu o'ldirib do'zaxda bo'lar. Ha nariga o'lganda nima ayib? U nimaga do'zaxga tushadi desa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, ha u ham qilichini ko'tarib qasd qilganmidi o'ldirgani? Juda ehtiyot bo'lish kerak. Juda ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Bunaqa fitnaga aralashmaslik kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunday fitna sodir bo'ladi dedi. Sahih hadislarda keltirilgan. Bilmaymiz bu hadislarda akalar, ko'pchiligimiz. Fitna sodir bo'ladi. Qo'yi bor odam cho'lga qo'yini haydab chiqib ketsin, fitnaga aralashmasin dedi. Tuyasi bor odam tuyasini berib sahroga chiqib ketsin, aralashmasin dedi. Dehqonchiligi bo'lsa chiqib dehqonchiligini qilsin, aralashmasin. Agar dehqonchiligi ham, tuyasi ham, qo'yi ham bo'lmasa uyiga kirib qilichini toshga urib o'tirsin dedi. Ya'ni nima qilsin? Qilichini o'tmas qilib o'tirsin, fitnaga aralashib qolmasin dedi. Ya Rasululloh, meni tuyaman bo'lmasa dedi bittasi. Qo'yman bo'lmasa, ekin tikinman bo'lmasa, uyimga kirib toshga qilichim urib o'tirgan bo'lsam, shunda ustimga kelsa nima qilay desa, indamay turib ber deydi. Chunki bitta musulmonni o'ldirib jahannamga ravo bo'lgandan ko'ra maqtul banda bo'laver deb aytayapti. Odamni qobil farzandaqa bo'laver deyapti. Sa'd ibn Abi Waqqas Alloh to'rtga qo'yib guvohlik beraman, Usmon payg'ambarimizni sollallohu alayhi vasallamning hadisiga amal qildi dedi. Sa'd ibn Abi Waqqas shu hadisda aytib turib aytadi. Mayli deydi. Men chiqib shu muammoni hal qilib beraman deydi. Faqat bitta shartim bor deydi. Menga qilich olib kelinglar. Bu qilichda ikkita ko'zi bo'lsin, tili bo'lsin. Sahih hadislarda kelgan. Men juda ko'p jihodlarda qatnashganman, urushni nimaligini bilaman deydi. Men jang maydoniga kelib qo'limga qilichni olganimda men ajrata olmayman, ro'paramga kelganini chopaman deydi. Shu ko'zimga qon to'lib, hech narsani hal qila olmay, hech narsani ajrata olmay qolgan paytimda qilich shuni ko'targanimda qilich aytsin, ko'zi bilan ko'rib, tili bilan aytsin. Bu musulmon, buni choppa desin. Bu musulmon emas, buni chop desin. Shunaqa qilich topib bera olasizlarmi deydi. Ya'ni nima qilmanglar deyapti? Aralashtirmanglar meni fitnaga deyapti. Ketdimi? Ketdi. Unaqa gap bo'lmas ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamni maqtul bandasi bo'lib qo'yaver deyapti. O'ldirma bitta musulmonni deydi. Endi uyga o'g'ri kirishligi boshqa masala. Agar shu narsa hayallar kelayotgan bo'lsa, uyga o'g'ri kirgan bo'lsa, uyga bostirib kirgan bo'lsa, bu o'g'ri bilan olishib o'lsa shahid bo'ladi degan payg'ambar alayhisalom. U yota olmaylik, boshimizni o'rab. Chunki bitta o'zini molini himoya qilib bo'lsa shahid bo'lib ketadimi? Shahid bo'ladi, chunki hayotga o'g'irlik degan zulmni yo'lini to'sayapti bu odam. Bu shahid bo'lib hisoblanadi. Ana shahidlik orqasi kelib qopti agar o'g'ri tushgan bo'lsa. La tuqtal nafsun zulman illa kana ali ibn Adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwal man sanna al-qatl. Mana sahihaynda keltirilgan yer yuzida zulman bitta odamning bolasi o'ldirilar ekan dedi Rasululloh. Albatta odamning birinchi bolasi Qobilga mana shundan bir ulush bor, gunohidan ulush borib turadi. Chunki yer yuzida qotillikni birinchi bola mana shu boshlagan deydi. Qarang, qanaqa ishni olib ketgan ekan. Demak, insonga bir narsa o'rgatayotganda so'kinishni emas bolalar. Kalimani o'rgatib qo'yaylik jiyanlarimizga. Bitta so'kib qo'y demasdan. Alhamdulillah o'rgatib qo'ying-da. Ko'chadan keling, 5 so'mga bitta qand beradi. Kel o'tir, qul holati qaytar bitta, men bolam. 3 kunda yodlatib qo'yasiz. Bizda ilm yo'q unaqa katta odamlarga o'rgatadigan. Lekin eng kamida alhamdulillah o'rgatib qo'yamiz jiyanlarimizga. Umrini oxirigacha o'qigan Fotihasidan sizga ajr bor emasmi? Demak, yaxshilikni o'rgatishimiz kerak ekan. Chunki yomonlikni kim narda o'ynashni o'rgatib qo'ying. Bo'ldi, umrini oxirigacha o'ynagan nardasidan sizga nima bor? Ulush bor. Yaxshilikni o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Mana odamning farzandlari ko'paydi, Qobilning ham farzandlari ko'paydi. Sohilda fisq fujur ko'paydi. Odam alayhissalom umri 1000 yil edi. Lekin 960 yil yashadi. Imom Termiziy Muslim kitoblarida, musnadlarda keltirilgan Abu Hurayra roziyallohu anhu dan aytiladi hadis. Alloh Odam alayhissalomni yaratib bo'lib, uni umurtqasini, zohirini siladi va qiyomatgacha yashaydigan ruhlarni, zurriyotlarini, ruhlarni yaratdi. Har bitta ruhni peshonasida nurni yaratdi deydi Rasululloh. Shunda Odam alayhissalom qaradida ana shu ruhlarning ichida bitta ruhni peshonasidagi nuri nihoyatda bir chiroyli edi, yorug' edi. Va so'radi Odam alayhissalom: "Ey Parvardigoro, kim bular?" dedi. "Seni qiyomatgacha yashaydigan zurriyotlaring." Ana shu peshonasidagi nuri boshqalarnikidan chiroyli bo'lib turganga qarab, "Bu kim?" deganda, "Bu zurriyotingizni oxir zamonda yashaydigan farzandingiz. Bu Davud alayhissalom" dedi. Davud alayhissalomni zamonda oxiri deyapti Alloh taolo. Vaqtni tez o'tayotganligi qiyomatning alomatlaridan bittasi birodarlar. Kecha Ramazon bo'ladi deyatdik. Bugun 24-kunda o'tkazyapmiz. Jinda fikr qilaylik, ammo do'ppini yerga qo'yib qo'yib turib. Kecha 15 ga kiruvdik. Kecha uylanuvdik. Qaraylik-da. Dunyo hayoti bilan, dunyo g'am-tashvishi bilan shu ovorib ketyapmizki, vaqt o'tayotganini bilmay qolyapmiz. Agar qor yog'masa, 1 yil o'tganini bilmayapmiz. Agar o'rik gullamasa, 1 yil o'tganini bilmayapmiz. Qiyomatning alomati emasmi bu? Shunda Ana shu peshonasidagi nuridan ajablangan Odam alayhissalom Parvardigor, bu farzandimning umri necha yil deganda 60 yil dedi. Zid min umri 40 sana. Parvardigor, meni umrimdan 40 yil qo'shib qo'ygin unga dedi. O'zini umridan 40 yil o'tkazib yubordi. Alloh azza va jallaning qudrati, Alloh qodir zot. O'tkazib qo'ydi. Odam alayhissalomning umri 960 yilga o'tganda hadisda keladi, o'lim farishtasi uning oldiga keldi. Shunda har bitta payg'ambar birodarlar qancha umr ko'rishligini bilgan va hech qaysi payg'ambar joni olinmagan, magar ixtiyor berilgan. Dunyoda xolasiz qolasiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham taklif qilingan. Qiyomatgacha yashaysiz Rasululloh. Yer yuzi islom bilan obod bo'ladi. Butun yer yuzi siz qo'l ostida bo'ladi. Keyin jannatga kirasiz. Deganda payg'ambarimiz yonida turgan yigit terizga sig'may ketdi. Jannatul Baqiga chiqib salom berdi. Ularda haqqiga duo qilib turganda payg'ambarimizning holi birdaniga bo'shashib ketdi. Ya Rasululloh nima bo'ldi o'tkazganda payg'ambar alayhisalom aytdilarki, hozir men oldimga Jibril keldi va aytdiki, "Ey Muhammad, agar xohlasangiz qiyomatgacha yashaysiz. Islom bilan obod bo'ladi yer yuzi. Yer yuzida butun yer yuzi qo'l ostida bo'ladi, keyin jannatga kirasiz." Birinchi variant. Yoki hozir vafot qilasiz, tezda vafot qilasiz, Parvardigorning huzuriga o'tasiz dedi. Haligi yonidagi yigit terisiga sig'may ketdi. Ya Rasululloh, bizni tanladingizmi? Biz bilan qoladigan bo'ldingizmi? Tasavvur qilaylik, tirik bo'lganda nima bo'lardi? Deganda hech qaysi payg'ambar unga shu narsa taklif qilinganda dunyoda tanlagan emas dedi. Valal axiratu khayrun laka minal ula val axiratu khayrun va abqa. Ey Muhammad alayhisalom, oxirat hayoti bu dunyodan sizga yaxshiroq ham, boqiyroq ham. Oxirat bu dunyodan afzal dedi Alloh taolo. Agar yaxshi narsa bo'lganda Rasululloh tanlamasmidi? Birorta payg'ambar tanlamasmidi dunyoda qolishlikni? Musa alayhissalomga o'lim farishtasi kelganda, mana hadislarda keladi, bir shapaloq qo'ygan ekan. Farishtani izn so'raganda jon olishlikka. Allohning huzuriga borib, qaytib tushgan ekan Azroil alayhissalom. Alloh taolo sizga salom aytdi va dedi Azroil alayhissalom, kaftingizni sigirning ustiga qo'ying. Mana shu kaftingizni tagiga sigirni ustidagi tukidan nechtasi jamlansa, har bitta tukiga 1 yilda umr ko'rasiz ekan dedi. Musa alayhissalomning qavmi qanaqa muomala qilganligini yaxshi bilamiz. Shuncha mashaqqat ko'rgan Musa alayhissalom o'lgisi kelmagan ekan avvaliga. Yashagisi kelgan ekan. Keyinchi desa, ana shu yillar tugagandan keyin baribir joningizni olaman desa, unda hozir olavering degan ekan. Birorta payg'ambar dunyoda qolishi taklif qilinganda xohlagan emas. Bizning payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odam alayhissalomga o'lim farishtasi kelganda, axir umrimdan yana 40 yil bor-u degan ekan. Esdan chiqarib qo'ygan ekan. O'shuning uchun unutuvchi inson deb nomlangan ekanmiz, birodarlar. Inson degan so'zni o'ziga nisyon, arab tilidagi unutish degan so'zni olinadi. Nasiya degan nima degan ekan? Unutdi degan ekan. Shuning uchun inson degani unutuvchi ekan. Odam alayhissalom inkor qildi, zurriyati ham inkor qiladigan bo'ldi Rasululloh. Odam alayhissalom unutdi, zurriyati ham unutuvchi bo'ldi. Odam alayhissalom xato qildi, zurriyati ham xato qiluvchi bo'ldi. Odam alayhissalom vafot etdi. Vafotidan 1 yildan keyin Havvo ona ham vafot etdi. Mana Odam alayhissalom Qobil vafot etgandan keyin Alloh taolo Odam alayhissalomga Shisni berdi. Ya'ni hibatulloh, ne'matulloh. Odam alayhissalom vafotidan keyin Shis payg'ambarlikni qo'liga oldi. Abu Zar G'iforiy aytadi, mana sahih hadislarda Alloh 100 ta sahifa nozil qildi, Shisga 50 tasini tushirdi dedi. Insoniyatda ana shu boshlanish davri tanzimga, tartibga muhtoj edi. Alloh taolo sahifalar nozil qildi va inson hayotini tartibga keltirdi. Alloh taolo tomonidan o'rgangan ilmni Odam alayhissalom Shisga o'rgatdi. Hadislarda keladi, kun tun hisoblarini, shu vaqtlarda qilinadigan ibodatlarni va barcha ishlarni o'rgatdi. Imom Ahmad Musnadlarda keltiriladi hadislarda Abu Zumrat as-Sa'didan Madinada bir kishi so'zlayotganini ko'rdim deydi. Abu Zumrat as-Sa'di. Kim deb so'radim. Aytishdiki, bu gapirayotgan odam Ubay ibn Ka'b deyishdi. Olim edi u kishi. Qur'on tafsirini bilgan ulug' olimlardan edi. Odam alayhissalomga endi Ubay ibn Ka'b gapiryapti. Odamga o'lim soatlari yaqinlashganda farzandlariga aytdiki, men jannat mevalaridan yegim keldi. Bir top olib kelmaysizlarmi deganda farzandlari yerda turib jannatning mevalarini istab chiqishgan ekan. Yo'lda ketayotganda bu farzandlari qo'llariga kafan va ko'mishlikka kerak bo'ladigan bari jihozlarni olib inson suratda kelayotgan farishtalarga yo'liqishdi. Hali odam Qobildan tashqari hech kim o'lmagan edi. Qana qilib ko'mishni bilishmas edi. Odam alayhissalomni ko'mgani kelayotgan bo'ladi bu farishtalar. Bu mana Imom Ahmadda keltirilgan ekan. Ha, odam farzandlari, qayoqqa ketyapsizlar? Ha, otamiz kasal, jannat mevalaridan yegisi kelib qopti. Shuni istayapmiz deganda qaytaveringlar, otanglar vafot topdi deydi. Odam alayhissalomga ana shu o'lim farishtalari, o'lim farishtasi va boshqa farishtalar kelganda Havvo ona tanib qolgan ekan farishtalarni. Chunki jannatda birga bo'lganda va haligi qo'ylar endi deganda qilib o'rtaga tushmoqchi bo'lganda Odam alayhissalom aytgan ekanki, ilayki anni degan ekan. O'ting bu yoqqa degan ekan. Innama utitu min qibaliki. Boshimga nima kun tushsa sizda tushdi. Men o'ting degan ekan. Robbimni farishtalar bilan meni o'rtamni xoli qo'ying. Parvardigorimning huzuriga ketishni xohlayman deydi. Odam alayhissalom vafot etdi. Farishtalar yuvishdi, kafanlashdi, janoza o'qishdi, ko'mishdi va ey odam farzandlari, hadihi sunnatukum. Mana shu ish sizlarga sunnat dedi. Odam alayhissalom 960 yil yer yuzida yashadi. Tamomiy taqvo. Kullu bani adama xattoun deymiz. Bir gunoh qilib qo'yib turib, endi odam bolasi borki xato qiladi, xato qilishlarda yaxshisi tavba qilsa, birodarlar, otamiz bir marta xato qilgan. Bir marta yer yuzida biror marta qaytib xato qilmagan ekan, birorta gunoh qilmagan ekan. Otamizni bolasi bo'laylik. Shis alayhissalom payg'ambarlikni otasidan oldi, adolat bilan hukm yuritdi, lekin sohildan fisq fujur ko'paydi. Qobil zurriyoti o'rtasida qatl, boshqa ma'siyatlar ko'paydi. Shis alayhissalom shariatida Qobilni bolalariga borib qo'shilishlik harom hisoblangan edi. Ibn Abbosning oldida astagfirullah va la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Ya'ni birinchi johiliyat davridagi yalang'och bo'lib chiqmanglar degan oyat o'qilganda Ibn Abbos mana shu oyatni sharhlab aytdiki, odamning ikki farzandi dedi. Ko'paydi. Tog'da Shis bilan qolganlar, sohilda Qobil bilan qolganlar. Tog' kishilari tog'da qolganlar. Erkaklari chiroyligida, ayollari unchalik go'zal emas edi. Endi sohilda yashagan Qobilning zurriyotini ayollari chiroyligida, erkaklar unchalik chiroyli emas edi. Ibn Abbosda keltirilgan. Shayton sohilda yashaydigan odamlarning biri uyiga yosh yigit suratida xizmatkor bo'lib ishga yollandida, sekin-sekin musiqa asboblarini yasab, ularga chiroyli ovozlarni chiqarib ko'rsatib berdi. Sohildan chiroyli ovozlar tog'dagilarga eshitila boshladi. Ba'zi bir odamlar tog'dagilar sohilga borib ozgina-ozgina quloq solishdi. Shu suratda vaqt o'tdi. Sohildagilarda bir kun hayit bayrami bor ediki, ayollari yalang'och bo'lib o'yinga tushib berardi. Tog' kishilari bor tomosha qilib turardida, ayollarning chiroyligini ko'rib, ularga bir boshqacha nazar bilan qarashdi. Shunda aralashmasdi, faqat tomosha qilib turishar edi. Tog' kishilardan bittasi jur'at qilib bordi, aralashdi, keldida bo'ladam chaqirib ketdi. Ana shunda birinchi marta zino sodir bo'ldi. Ya'ni nimadan boshlanyapti zino? Yalang'och bo'lishidan boshlanyapti. Shunday zamonlar keladi degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida kiyimli yalang'ochlar paydo bo'ladi. Birodarlar, Imom Shofiy bir marta o'qib yodlab oladigan narsasini 3 marta, 4 marta o'qib zo'rg'a yodlagandan keyin ustozi vakiga nimaga meni zehnim pasayib ketdi? Har kuni bir marta o'qib yodlardimmi bu narsani desa, hozir kelyapti, nima ish qildingiz deydi. Domlasini oldi. Qarasa, bir ayol kishini tovoni ochilib qolgan bo'lar ekan. Tovoniga ko'zi tushib qolib, 75% aqli ketib qolyapti zehni. Birodarlar, bizni kallamiz yana tutab ketmayapti. Bilib qo'yinglar, har safar qaraganimizda aqlimizdan inson bitta gunoh qilar ekan, aqlidan bir qismi uchadi, qiyomatgacha qaytib kelmaydi. Bir marta gunoh qilamiz, rizqimiz qiyiladi. Hadislarda keldi, odam bolasi o'zi qilgan gunoh tufayli rizqini tirtaytirib oladi deyapti. Ko'zimiz yerga olib qochayotganda birodarlar, biz aqlimizni ehtiyot qilyapmiz, rizqimizni ehtiyot qilyapmiz, Parvardigorimizni muhabbatiga sazovor bo'lyapmiz. Qaradingiz ham, deng, boring qaradingiz ham, mana oxirigacha qaradingiz. Shu bakovoydan ham qarab qo'ydingiz orqasidan. Shaq chiqdimi? Ko'ringlar-da, qaysi darajaga olib ketdik. Imom Shofiyda pokizaligini qarangki, tovoniga, u ayog'i bu yog'i avrat hisoblanmaydi oshig'ida past ayol kishiniki. Tovoniga ko'zi tushib qolganda zehniga shunday ta'sir qilgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan turdi, bir sassiq havo keldi hidi. Falon joyda munofiqlar yoki yahudiylar bizni g'iybat qilyapti dedi. G'iybatni hidini sezishgan ekan. Chunki ular g'iybat qilmaganligi uchun sezgan. Biz nimaga hozir sezmaymiz desa, biz toza havoda olmadik hali bir amatda. G'iybat hidini farqlashlik uchun. Shunday emasmi? Biz ana shu g'iybat hidini hidorganimizdan toza havoda farqiga bormay qolganmiz. Xuddi shunga o'xshaganda ko'zimiz zino qilaverganligidan, ishtonsiz avratini ochib yurganlarni ko'raverganligimizdan oddiy narsa bo'lib ketgan. Hajga borgan birodarlar, o'sha 20 kun yurganmisiz, 30 kun yurganmisiz, umuman ayol kishi unaqa avrat ochilgan holda yurmaysiz-a? 20 kun, 30 kun yurgandan keyin kelsiz, naridagilar shaytonga o'xshab ko'rinadi. 5-6 kundan keyin normallik bo'lib qoladi hamma yo'q. Ya'ni ko'zingizga o'tirib qolgan bo'ladi haligi. Zino ana shu kiyimni yo'qligidan boshlangan ekan birodarlar. Undan tashqari qaytarib aytamiz, rizqimizga to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bor gunoh qilishligimizni. Shis alayhisalom o'zini qavmini qaytarishga harakat qildi, lekin ko'pchilik u yoqqa aralashib ketdi sohildagilarga. Ana shu paytda Shis alayhisalomdan keyin Idris alayhisalomni Alloh taolo payg'ambar qilib yubordi. Idris ibn Yarib, ibn Mihlail, ibn Qinan, ibn Anush, ibn Shis, ibn Adam. Idris alayhisalomning 5-bobosi Shis alayhisalom bo'lyapti. Odam alayhisalomning oxirgi 120 yillik hayotiga Idris alayhisalom guvoh bo'ladi. Ya'ni 120 yil oxirgi hayoti qolganda Idris alayhisalom tug'ilgan bo'ladi. 6-nevarasi Idris bo'ladi alayhisalom. Hadislarda keladi, Odam va Shisdan keyingi birinchi payg'ambar Idris deyiladi va birinchi bo'lib qalam ushlab yozgan kishi mana shu Idris alayhisalom deyiladi. Ibn Kasirda u kishining sifatlari keltirilgan ekan, qomati kelishgan, chiroyli yuzli, soqollari quyuq, uzun bo'yli, suyaklari yo'g'on, oriq, ko'p sukutli, xotirjam edi. Agar yursa ko'proq ko'zlari yerga qarab turar edi. Ko'p fikrli, mahzun kishi edi. Idris alayhisalom Shis alayhisalom shariatini davom etkazdi, ba'zi qo'shimchalarni kiritdi va Alloh taolo birinchi bo'lib Idris alayhisalomga jihod qilishlikni farz qildi. Chunki sohilliklar tog'liklarni o'ldirishlikka o'sha jur'at qilishni boshlagan edi. Haddidan oshganda bularni joyiga qo'yib qo'yish kerak edi. Va tarixda birinchi marta otlardan iborat bir qo'shin tuzdi, otli qo'shin tuzib va ana shu Qobil zurriyotini qirib tashladi. Asir oldi, lekin o'lja olmadi. O'lja olishlik Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga halol qilingan edi. Asir oldi, ularning qolganlari qo'llarida bir asir bo'lib qolib ketdi, ularni yo'q qilib tashlashdi. Idris alayhisalom haqida Qur'onda bir o'rinda mana oyat nozil bo'lgan. "Vazkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya va rafa'nahu makanan aliyya." Mana shu Qur'onda Idrisni zikr qiling, eslang. Albatta u rostgo'y payg'ambar nabiylardan edi. Biz uni oliy makonga ko'tardik. Oliy makonga ko'tardik degan so'zini mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriyda keltirilgan Me'rojga chiqqanda 4-osmonda Idris alayhisalomni ko'rganligi haqida payg'ambarimiz shunday bir so'zlarni aytgan. Juda ko'p mufassirlar, muarrixlar aytgan ma'lumotlar bor, lekin hammasi sahih emas. Isroiliyatdan bir ma'lumot olingan ekan, bu Isroiliyat qaytarib aytib qo'yamiz. Isroiliyatda shunday deyilgan ekanki, Idris alayhisalomga Alloh azza va jalla aytgan ekan: "Idris, sizga har kuni, har kuningizga yer yuzida o'sha paytda qancha musulmon bo'lsa, hammasini topayotgan savobi qancha bo'lsa, har kuningizga shuncha savob yozaman sizga. Millionta odam millionta savob qilsa, har kuningizga millionta sizga shuncha savob yozaman" deganda o'limdan qochib qolgan ekan. Ko'proq yashab olay emas, ko'proq savobga ega bo'lib oladi. Bu Isroiliyotdan. Shunda Idris alayhisalomga muqarrab qilingan farishtaga aytgan ekanki, Azroil kelganda bir gaplashib qo'ymaysizmi? Jinni meni holi qo'yib turmaydimi degan ekan. Shunda Azroil alayhisalom tushib kelayotganda farishta aytadi, endi Azroilga gapim o'tmaydi-yu, lekin bir ilojini qilamiz. Orqasiga olib pishitib qanotiga. Osmonga uchib chiqib ketayotganda 4-osmonda uchrashar ekan. Azroil alayhisalom bilan haligi farishta. Orqasida Idris alayhisalom. "Ey Azroil" dedi farishta. "Idrisni ozgina qo'yib tursangiz bo'lmaydimi?" desa, "Qani Idris o'zi?" desa, "Orqamda" dedi. Azroil alayhisalom aytadi, "Subhanalloh, Alloh azza va jalla Idrisni jonini 4-osmonda oling deganda hayron bo'lgan edim. Odam bo'lsa, qana qilib 4-osmonga shu yerda jon olingan ekan. Va rafa'nahu makanan aliyya. Biz uni oliy makonga ko'tardik. Bu ana shu Isroilda keltirilgan ma'lumot ekan. Ana shu kiyim xususida ichimizda savdogarlar bo'lsa, qanaqa kiyim sotayotganimizga bir qarab qo'yaylik. Bitta odam zulman o'ldirilsa, Qobilga ulush bor ekanmi? Demak, ana shu yalang'och qilib kiyib yuradigan kiyimni sotayotgan birodarga ham ulushi bor. Ya'ni qancha musulmonlarni avratini ochib yurishlikka nima qilyapti? Ko'mak beryapti. Endi u bilan topgan pulimizni qaraylik. U bilan topgan pulimizni yeb qonimizga tushganda ibodatimizni o'ylaylik, duolarimiz qabul bo'lishini o'ylaylik. Inshaalloh keyingi suhbat Nuh alayhissalom xususida bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.